Baxshi battle ayni paytda kerak narsa. Yangi O'zbekistonning yangi baxshilarini kashf qilamiz. Baxshi Battle bu sening ovozing, sening ishonching, sening omading. Baxshi Battle bu baxtli kelajak tanlovi. Baxshi Battle bu jonli ovozlar, jonli sozlar, mardlar maydoni. Baxshi Battle. Biz siz bilan dunyo sahnasiga chiqamiz. Baxshi Battle bu baxshichilik san'atining zamonaviy sahnadagi yangi talqini.